xotin qizlarni ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy huquq hamda imkoniyatlarni kengaytirish borasida o'zaro tajriba almashish va mintaqaviy yondashuvlarni belgilash maqsadida tashkil etilgan Osiyo ayollar forumi mazkur yo'nalishdagi muammolarni bartaraf etish uchun mintaqaviy platforma. Albatta, ayollarning iqtisodiy imkoniyatlarini kengaytirish mamlakatlar farovonligiga bevosita ta'sir qiladi. Ya'ni ayollarimizni imkoniyatlarini qanchalik ko'p kengaytirsak, ular o'z oilasiga, mahallasiga, faoliyat yuritayotgan jamoasiga, umuman jamiyat rivojiga o'z hissalarini yanada ko'proq qo'shishlari mumkin bo'ladi. Siyosiy jihatdan davlat xizmatida xotin-qizlar ishtiroki va vakilligini oshirish ijtimoiy, iqtisodiy muammolarga ko'proq e'tibor qaratilishi va davlat boshqaruvida gender tenglikni ta'minlashga xizmat qiladi. Mazkur forum doirasida biz nafaqat ilg'or xorijiy tajribalarni o'rganmoqdamiz, balkim aynan Davlat xizmat rivojlantirish agentligi tomonidan davlat boshqaruvida xotin-qizlar salmog'ini oshirish, rahbar ayollarni maqsadli tayyorlash tizimi va aynan davlat organlarida ayollarimiz uchun joriy etilgan maxsus moslashuvchan va masofaviy ish rejimlari borasidagi tajribalarimiz bilan ham bo'lishmoqdamiz. Albatta, mintaqaviy formatda ayollar huquq va erkinliklarini kengaytirish borasidagi ushbu muhokamalar mazkur yo'nalishdagi muammolar yechimida umumiy resurslarimizni va sa'y-harakatlarimizni birlashtirishga va pirovardida Osiyo mintaqasida istiqomat qilayotgan har bir ayol uchun yanada adolatli, inklyuziv va farovon ijtimoiy muhitni shakllantirishga xizmat qiladi.